Yangi yil kechasida sho'xlik qilgan bir nechta yosh ovozlarning xursandchiligi uzoqqa bormadi. O'zlarini ko'chaning egasidek tutgan qoidabuzarlar endi qonun oldida javob beryapti. 2023 yil 31 dekabr kuni kechasi transport vositalarining yo'nalishini keskin o'zgartirib, Samarqand tumani Ravonak mahallasi ko'chasida xavfli drift qilib harakatlangan holati ijtimoiy tarmoqlarda tarqaldi. 5 nafar shovvozga o'zi va o'zgalar hayotiga xavf tug'dirib, jamoat tartibini qo'pol ravishda buzib, jamiyatda yurish-turish qoidalarini buzganligi yuzasidan qonuniy choralar ko'rilib, hujjatlar rasmiylashtirildi. Transport vositalari jarimalar maydonchasidan joy oldi. Samarqand tumani Ravonak mahallasida ichki yo'lida o'zimga tegishli bo'lgan avtomashina Nexia 2016 KBBB'da drift qilib, hamini o'zimga qaratib drift qildik. YB xodimlari tomonidan olib keltirib, tushuntirish ishlari olib borildi. Boshqa bu holat qaytarilmaydi. Hammangizdan uzr so'raymiz. 31 dekabr Ravonak mahallasiga mashinam davlat raqami usumli 661 raqamli Onyx bilan shu hammaning diqqatini o'zimga jam qilib drift qilganim uchun, xodimlarga bo'ysunmaganim uchun uzr so'rayman. Qilgan ishimdan pushaymonman. O'zimga tegishli bo'lgan Nexia 3 rusumli 940 mashinamda shu yangi yil kechasi 31 dekabr kuni shu Ravonakka chiqib, qiziqqonlik qilib, o'zini drift qilib, hammani o'zimga qaratib qaydadim mashinani. Qilgan ishimdan pushaymonman. Yangi yil kuni mashinam bilan Ravonakka quruq berib, o'zimdan ketganim uchun uzr so'rayman. Boshqa bu holat qaytarilmasligini va aytaman, qilgan ishimdan pushaymonman. Jiguli 06278 yangi yil oqshomida shu ozgina yoshlik qilib, qiziqqonlik qilib mashinamizni ozgina ishkal ishlar qildik. IIB xodimlari olib kelib bizga tushuntirdi. Men qilgan ishimdan pushaymonman. Bir kunlik bayram uchun o'zini ko'z qilib, bemaqsad harakatlar qilish ortidan mudhish yo'l transport hodisasi ham sodir bo'lishi mumkin edi. O'zingiz va o'zgalar hayotini xavfga qo'ymang.